Oyi! O, bolam. Ovqat tayyormi? Bor, ayt, boshqa tayyorlab qo'yma. Darrov yeb ola. Voy o'lmasam! Ha, oyi, tinchlikmi? Nima bu? Ah, nima bu? Voy, bu protein bu, oyi, protein. Qanaqa protein? Bu narkotik, hopiq narkotik moddalar bu. Oyi, qarang, bu menga kerak mana muskullarim ishishiga, tezroq rivojlanishim uchun kerak bu narsalar menga. Vohmali emas. Hech sizdan kerak emas, hopmi? Bu san nobud qiladi, ichma bunaqalarni, hopmi? Ichma, ichma. Ha? Если вы увидели, что ваш сын или близкий для вас человек принимает протеин, то немедленно остановите его. И что, Протеин самое? вредит здоровью человека и может привести даже к смерти. Eshitding mani, o'lib ketasan. Yaxshilab olding, bolam. Bor, choying ichol. Bir tatayini ham tayyorlab qo'yganman. Qanaqa? Ne? Tinchlikmi? Oyi? Ha? Ol, chek, hilla narkotikini. Kinolarda ko'rganman-u, hillaydi-ku. Ol. Bemormisiz? O'g'lim shunda. To'g'ri. Qarang. Ana, ahvolni ko'rdingizmi? Siz xavotir olmang, hammasi yaxshi. Tinchlikmi? Qarang, ozib ketganini. Oyi, men o'zi ozishim kerak man. Ana, ko'rdingizmi, ko'zini qarang qirtlab qolganini. Ey, qarang soling aka. Ana, olib keting buni bolisizga. Davolanishga olib keting buni. Olib Yuring, keting. Aka, Qo'ying. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi, yuring, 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 yuring. Hop, yuring, yuring. Voy bolam, voy. Aka, menga bitta lavash, bitta free ham qo'shib yuboring. Aka, menga big lavash bo'lsin, разлив ham qo'shib yuboring yoniga kattasidan. Samandar, nima yeysan? Yetib. Yo, bolalar, mani qornim to'q. Menga hech narsa kerak emas. Bu nima deganing, o'rtoq? Agar sen ovqatlanmasang, bizning tomog'imizga qanaqa ovqat o'tadi? Pul topiladi. Ey, o'rtoq, men to'layveraman senga, xavotir olma. Et, nima yeging kelyapti? Rostdan yetaveraymi? Ha, voy, pul topiladi, o'rtoq. Menga bitta kichkina lavash. Qanaqa kichkina lavash? Katta lavash yeting, bunga ham katta разлив i bilan. Bolalar, rahmat sizlarga kattakon. Osh bo'lsin, yoqimli shunaqa. Qizingmi? Ha. O jonim, qalaysan? Alo, jon. Menga Yangi yilga Dyson sovg'a qiluvdingiz-ku. Jim, jim. O'shanga rahmat. Qanaqa Dyson, oy? Keyin qarang, 16 Pro Max chiqibdi-da, o'shanda nima? All singing low while I pop a bottle off of your chain. Ishlarni ham qilib bo'ldim. Nima qilsamkin endi? Alo, Alo, qattasiz? Ko'chada. Qayerga ketyapsizlar? Toshkent Cityga bir kiyinaylik biz ham, a? Ana, mana shu kerak edi menga. Chiroylimidi? Kim? Sotuvchi qiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zichi? Rahmat. Anchadan beri gaplashasizlarmi? A? Balki ovqatni ham o'zingiz qilib berarsiz, a? Tushunmadim, nima deyapsiz? Amal tushundim. Baxt sizlarga. Samandar aka, qarang, o'rtog'im Kredit CMS лечебный гель dan foydalanar ekan. Bu угри larga qarshi ekan. Sizga berib yubordim. Oho, mani ham o'rtoqlar mashg'ulotdan ishlatishadi. Faqat ishlatishdan oldin doktordan maslahat so'rash kerak. Bilaman buni. A, yo'q, e. Sizlar qanchadan beri gaplashasizlar? Balki menga berib yuborishni o'zingiz aytgandirsiz? Bo'ldi, qil. Alo. Ha, A, bo'pti, tusha qol pastga endi. Tushmayman hech qayoqqa. Хотя бы oynangdan qara. Olmadimi? Kim? Laylo. To'xtang, qayerga ketyapsiz? Layloni oldiga. VIP bolalar, ko'ringlar buni. Xullas, o'shani bermadi, o'rtoq. Voy. Ani Samandarmi? Qaysi? Oldin maktabimizda o'qirdi-yu. Kar-kar bo'lardi, cho'nchagida bir sim puli bo'lmas edi. O'zicha o'zgarib VIP bo'lib ketibdimi? Yo'q, tushchi ko'rishinglarchi. Samandar aka, siz Samandar manman, okey? Samandar, yaxshimisan? Nima gap, yaxshimisan? Kelavering, kelavering, xo'p. Nima gaplar, o'rtoq? Ha, nima kelyapti? Ozgina dom quryapmiz-da, akalar bilan o'shanga tovar ham mollar kelyotdi-da. Tovar, dom? Qilsa, dom qurmasang kerak. Он такой прям так. Mashina sizlardan bo'ldi. Ha. Shuni olib qo'yinglar. I get the money all day. Smoke with my bitch, everything's okay. Voy u, namuncha qichi joyga olib kelding mani, a? Ha, Do'rin aka degan akam borlar-da. Mana shu xo'jayinlar, mana ularga qaraydi mana shu yoq. Bizga har doim 100% tekin bo'lgan, pulimiz ham bor. Aka, va xavotir olmaymiz, a? Yo'q. Aka, bizga qarab yuboraymiz stolga. Assalomu alaykum aka. Nima заказ berasizlar? Aka, boy narsa qimmat qimmatlardan заказ beramiz. Do'rin aka shu xo'jayin tanish bo'lalar bizga. Qanaqa? Davron aka hozir bo'shaganlar. O'rinlariga Doston aka borlar. Do'rin aka bo'shab. Hozir jigar. Ay, pulimiz bor bizani. Ne vohma qilma. Men san olib keldim. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, 30 mingga nimalar bor? Qotgan non bor aka. Ha, shu qotgan nondan ikkita berib yuboring, ikkalamizga choy bo'lsa agar. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p. Qotgan non yeymiz. Ha, gaplashishga keldik-ku, jigar, qorin ochmasin, to'g'rimi? I get the money all day. Smoke with my bitch every day. E, nima deyapsan? Aka, iltimos, скидка qilib bera qoling. Keyingi safar ham sizdan olaman. Puldan muammo yo'q, aka. Pul pul desam, puli bor bolaga o'xshamaysan-ku. Iltimos, iltimos aka, bir safar a. Bo'pti, man qara. Faqat 100 dan oshirmagin. O'tgan safar 150 yurgan ekansan. Shunaqa bo'lib qoldi. Agar urib qo'ysam, men o'zim javob to'lab beraman, aka, muammo yo'q puldan. Haqqa to'lab berasan, zo'r o'tiribsan-ku. Nima gap, bolalar, yaxshimisizlar, uychilar, jigarlar, hammasi нормальный mi? Ha, mashinalar muammo bo'lsa, o'zingdanmisan? Ha, o'zimizni mashina. Ana kunda rentkarda ko'rganday bo'luvdim, o'sha emasmi? Ha, rentkar ham o'zimizniki. Yo'q, akalar bilan ochib qo'yganmiz. Malibu, Palibu, Equinox hammasidan bor. Borlaring man скидка qildirib beraman o'zimizlarga, xo'p? Qara o'zsan, menga tashlab qo'y pasportingni. VIP, hamma hayotam VIP. Qora shokolad, xuddi videoklip. Akasi bor qizlar, ko'ringlar buni. Aka, yo'qoling deb ketadi hozir. Professionallar nima qilayotgan o'zi biladi, ishlayver. Ay, Qo'lingni ber, qo'lingni ber. Oyimga faqat o'zi qilib qo'yaman. Akajon, ovqatim shirin chiqdimi? Zo'r emas, yaxshi emas. Bo'ladi. Hadi. Voy. Hey, yig'ishtirma buni. Ne, men yig'ishtiraman. Mana bu turibdi-yu, mana bitta kop-katta qiz bo'lib qolgan. Qilsam mana shu o'zi. Ota, Yig'ishtir deyapman, sening ish nima? Давай! Aka, Ey, jim. Adang bilan kelishib olgansanlar, sanlar keling. Ne baqirasiz? Вообще to'g'ri sizni ham adangizlar. Adam bo'lganlarda unaqa qilmasdilar. Ha, aka, nima qos? Bor, xonangga chiq. Aka, qarayman nima topib oldim. Kimniki bu? O'rtog'imniki-yu, nima qilib ber. E, bermayman, bu sizniki, adamga ketaman hozir. Ada, qarang, akam sumkalardan nima chiqdi? Mana shunaqa narsa chakib yuribdilar. Emas bu. Aldayaptilar, akamniki. Voy, voy. Voy, voy. Ada. Mazali yemi yedirib, kiyimi kiydirib, onangni yo'ligini bildirmagan edim. Ishdan kelganda o'zi qaragan. Senga bergan tarbiyamga javobing shumi? Voy, voy. Yes, sana! Ada, nima bo'ldi? Aka. Shunaqa gaplar bolam. Tushunarli aka. Adil suriyalar приступ berib qo'yapti. Bu darajada siqiltirib bo'lmaydi. Bo'lmasam ulardan ayrilib qolishingiz mumkin. Aka. Sal o'ylab ish qilish kerak. Aka. Singlim, kerakli dorilar hammasi. Aka, Ha. Manda mamayam bor. Oyimga ko'rsataman, sizni dabdalasi chiqaradilar, tushundingiz? Ko'rsataman oyimga. Oyi, Nima qilaman, jinni oyimga ko'rsataman. Aka, xavotir olmang, biz hali shu yerdamiz. Ne baqirma yo'q! Akajonim, akam o'zingiz bo'lasiz. Samandar aka. Ha, tinchlikmi? Nima olib kelib bering, nima yeysan? Kino ko'rgimiz kelyapti. Ha, mana ko'ringlar kino. O'zingiz qo'yib bering, siz bilan birga ko'rmoqchimiz. Nima kino qo'yib bering, xo'p? Bilmayman de shuni. Боже мой, слушайте, он прав. E, bu kinoni ko'rgim kelmayapti. Kal ekan-ku bular. Человек-паук eski kino-yu, ko'rmayman buni. Mana, nima ko'rasan? Uni bu, buni bu deb olsan, nima qo'yib bering, et. Esladim. Adajon, kecha kino ko'rayotgandilar. Hop. O'shani ovozini eshitib qoldim. O'sha kinoni ko'raman. Nimani ovozi edi o'sha? Esla. Echkini. Echki? Hadi. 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 Ani kuni kino ko'rgan ekansiz. Echkini ovozi kelayotgan ekan. Qanaqa kino edi o'sha, hadi? U Mister Kazyol kino nomi. Kinopoiskdan ko'rsang bo'ladi. Rahmat. Yaxshi dam oling. Yuragim. Zo'r kino ekan a. Samandar aka. Nimasi yoqmadi buni? Yo'q, bu kino zo'r. Ha? Kontra o'ynayman.